25 yildan oshiq muddatdan so'ng ilk marotaba komandamiz chempionlar o'yiniga chiqa oldi ammo raqibimiz juda kuchli komanda edi ularni oldin hech ko'rmagandik va qanday shaklda o'ynashlarini ham bilmasdik faqat murabbiyimizdan eshitgandikki finalda ular bilan uchrashuvimizdan oldin yana bitta o'yinlari ham bor ekan shu sababli murabbiyimiz mashinasiga o'tirdi va ularning o'yinlarini kuzatish uchun ikki soat yo'l yurdi raqibimiz haqida bilishimiz kerak bo'lgan narsalarni yoza boshladi masalan qanday tuzilishda o'ynashlarini va qo'llagan taktikalarini o'yin tugaganidan so'ng shahrimizga qaytdi bir kundan keyin murabbiyimiz bilan ko'rishdik bizga raqibimiz haqida bilishimiz kerak bo'lgan hamma narsani va ularni yengish uchun eng yaxshi o'yin rejasini qanday ekanligini tushuntirdi birodarlarim eng yuksak misollar allohnikidir alloh bizga yutishimiz va jannatga kira olishimiz uchun bir raqib bilan qarshilashishimizni aytdi ya'ni u raqib shayton va shayton bizni yengish va u bilan birga jahannamga kirishimiz uchun nima kerak bo'lsa qiladi hech birimiz dushmanimizni ya'ni shaytonni oldin ko'rmaganimiz uchun uni ko'rib turgan yakka allohga suyanishimiz va ishonishimiz kerak bo'ladi alloh rahm shafqati sabab shaytonning hiylalarini va u hiylalarning har birida uni qanday yengishimizni bizga ayon qildi ya'ni barcha qismlar mana shu haqda har qism bitta xilani mavzu doirasiga oladi qanday qilib u chempionlikni shahrimizga keltirgan bo'lsak ha alhamdulillah u raqibni yengandik shaytonni ham yengib jannatning eng yuksak darajalariga yetish umididamiz shaytonning hiylalari va uni qanday yengishimizga doir bundan keyingi qismlarni ko'rish uchun bizni kuzatib boring va boshqalarni ham foyda olish uchun bu videolarni ulashishga erinmang assalomu alaykum